Mana, topdim, qarang. Mana shu ko'rayotgan mexanizmingiz bu markiza mexanizmi. Mana buni shundoq pultini bosganingizdan keyin ochilib yopiladi, ko'rayotgan bo'lsangiz. Nima uchun o'zi bu yerga qo'yilgan ikkinchi etajga? Mana birinchi etaj, mana ikkinchi etaj. Mana bitta oynalar bor, gilotina tepadan pastga tushadigan. Hozir buni videosini ham ko'rsataman. Ichkarida o'tirganda quyosh mana bu yoqdan tikka uradi. O'shaning uchun mana shu mexanizmni установка qilib berganmiz. Mana, yig'ilgan paytda orqada kichkina bo'lib turadi. Ko'ryapsiz, kichkina bo'lib turadi. Ochilgan paytda oldiga 2,5 metr ochiladi. Endi gilotina sistemasi mana. Buni shundoq pultini bossangiz, tepaga ko'tariladi. Mana, xohlasangiz 20 santimetr, xohlasangiz 10 santimetr, xohlasangiz oxiriga tushirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ichkaridagi havoni ham bemalol alishtirib yurishi mumkin bo'ladi. Proyektni biz 2024-yil Farg'onada qilib berganmiz. Zo'r restoran bo'lgan, hozir ishlayapti, ko'z tegmasin. Sizga ham shunaqa mexanizm kerak bo'lsa, buni uyga ham, restoranga ham, xohlagan joyingizga установка qilsangiz bo'ladi. Faqat joyini, razmerini aytasiz. Kommentariyada xohlasangiz yozing, biz sizga narx-navosini hisoblab beramiz. Agar прямой telefon qilaman desangiz, pastda raqamlar ham bo'ladi. Aytgancha, obuna bo'lish esdan chiqmasin.